Browning yine. Ertak. Tohir yo'ldoshi Farg'ona. Hovlidagi tom bo'vatlariga in ko'rgan chumchuqlar bir kun jam bo'lib hasratlashib qoladilar. Yosh chumchuq debdi. Hurmatli kattalar, men bir masalada boshim qotadi. Aqlim sira chaqavermaydi. Nega endi nuqul g'alati joylarga in ko'ramiz? Bilamiz, o'sha tomga to'shalgan qamish o'ralardan, devor teshiklardan isqirt ilon ham o'rmalab kelaveradi, sichqon kalamush ham. Nima? Biz ham ochiqroq joyga in ko'rishni bilmaymizmi? Bixsanavermay. Masalan, debdi uning gapini cho'rt kesib, patlanni og'zida cho'qilab qo'ygan og'zida chumchuq tumshug'ini yengil qoqib. Misol keltir, jonginam, dudog'ingdan aylanay o'zim. Yosh chumchuq o'zini ko'zga yaqindek his qilib, mitti qanotlarini o'ziga tortgancha chuqur nafas yutib qo'yibdi. Bu bilan gavdasining qanchalar xush bichimliligini namoyish qilgisi kelib ketibdi. Ingichka bo'ynini cho'zib-cho'zib, tartib bilan patchalarni cho'qilab-cho'qilab taqlidni qoyil qilibdi. Mitti ko'zchalarini xumordek qisibdi. Masalan, ola hakkalarnikidek kattaroq quraylikda, yaxshilab jihozlaylik. Nima ko'p gul odamlar ko'p bor budini tashqari kelib qoldirib ketaveradigan. Misol uchun kichkin toylarning paypoqchalari menga juda yoqadi. Qish mahallada ichiga kirib yotish bir ham huzurliki, yo bo'lmasa keraksiz qiyqimlar. Axir odamlar deraza eshiklariga elita parda tutib havasimizni obdon keltirib yotishibdi-ku. Nima? Bizning qo'limizdan kelmaydimi? Keladi. Faqat shijoat va qunt bo'lsa bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas. Qari chumchuq pachoq tumshug'ini uchsiz tirnoqlarda chertib qo'yib, xomuzga tortibdi. Ezmalanib gap boshladi. Voy, banam ey, nima bano? Kindang bormi deyman-da. Sinattirib yubormasang, bundan-da ko'p balaqlaydigan bo'lib qolasan, chirog'im. Men ham sendek nega-negalab aziz yoshligimni duvullatib o'tkazib yuboribman. Biz axir bedana emasmiz-ku, qayga borsak bit-bit diqlaydigan. Shukr, tunika tagidami, quvurdami, shoshaba orasidami, bog'otdami, buzuq kamna ichidami, devor yorug'idami, eshik deraza qabog'idami, shiftdami, anaqanday qutilardami? Vey mamo, bo'ldi-da endi cho'tqa qo'shliq. Bu shorliq avlod jigallukkada yaxshi qarosh qilibdi. Debdi o'shanday qip-qizil dashtdan bir mohidabon chumchuq ketidan ishqot dunyoni kelib qolgan va sho'rlik nozanini hanuz ostona xatlatirishga qizg'ongan oshiq chumchuq gerdayib. Nima qilasiz? Mayda chudolashib basta endi. Qani balachom, gapiraver. Yosh chumchuq bir yutinib olib, entikkancha davom etibdi. Biz biroz xiyla ishlatmasak ham bo'lmas. Bo'rining yesi emasa og'zi qon deganlardik. Bizning ham o'g'ri degan nomimiz bor. O'g'ri o'g'riligini to'g'ri-to'g'riligini qilsin. Qo'sh-qo'sh deshibdi. Chumchuqlar gap endi qaymog'iga yetayotganini fahmlashib. Biz yetti yosh chumchuq kavushcha kiyayotgandek oyoqlarini bir-bir sipogina birlashtirdi. Qish mavsumida ham shu yerdamiz. Ana unaqa keldi ketdilarda emasmiz. Biz shu yerliklarmiz. Shunday ekan keragicha yashashimiz, keragicha ish tutishimiz, keragicha hukmronlik qilishimiz lozim. Nima? Anava pismiq musichalarchalik ham fahmimiz yo'qmi? Biz har tomonlama aqlli, farosatli va chaqqon uddaburonmiz. Demoqchimanki, bahorda yillik-yillab mehmonga keladigan tannozlarning inini o'ljaga olishimiz kerak. Misol uchun, deya boyagi olifda chumchuqning e'tiborini qozonishni istagandek, mayin-mayin jilmaydi. Anava vijir-vijir qaldirg'ochlar inni zo'r quradilar. Xuddi odamlarning yuvalak uylarga o'xshatib solganliklari dunyoga ko'z ochgandan beri hayratga to'ldiradi. Yozda shinam, salqin, har tepasidan g'ir-g'ir shabada esib turadi. Qishda issiq, bir kuni qiziqib bosh suqibman-u, ichida qolib ketibman-da. Xohishoning xohishonmang, ishki mazza qilib uxlatman. Agar qornim ochib suvsimaganimda uyg'ongim yo'q edi. Shirin uyquga hech nima yetmaydi-da, to'g'rimi? Odamlar bekorga guvalakdan uyqurishmas ekan-da degandim o'smoqchilar. Ammo o'sha 2 kun in egalari tashqarida qolib ketishibdi. Mindashmabdi ham, to'polonchiligimdan qo'rqishgandir-da. Hay o'zlari yuvosh bo'lsa, men bilan pat urushtirib eslarni yebdimi deb o'yladim yana o'zimni ovutib. Har holda inlarda dam olib, olish nasib qildi-ku, shunisiga shukr. Boyadan beri boshini qoqib-qoqib qo'yotgan soqqa bosh keksa chumchuq qattiq yo'taribdi. Bu to'xta degani ekanligidan xato ketdimikin degan o'yda yosh chumchuq mitti ko'zchalarini qisib ketgan shumshayibdi.
sen debdi qari chumchuq takror yo'talib hayolingga nima kelsa qilib ketaverma kuni kelib ko'za sinsa choting ikkiga ayrilib ketishi tayin bu ajdodlarimizning o'tmishlaridan ma'lum senga pishirib qo'ygandimi qaldirg'ochlarning inida ular ham bir indamas ikkindamas biroq uchinchisi puchinchisi bo'ladi ov magar ham shu tumshuqdan loy tashib in qurish bizga loyiq topilganida edi allaqachon loy suvoqinlarda yashagan bo'lmasmidik dovdiragan sen hali bu turishingda nafsingning quliga aylanasan boshqa emas ishqilib ketingdan boshqalarni ham surib ketmasang bo'lgani boshqalarning gapi udumi odatidan ayb izlagandan yaxshilik chiqmas to'xta to'xta o'zi sen kimning bolasi eding jo'ja xo'roz ayt tezroq yo'qsa tit-pitingni chiqarib tashlayman yosh chumchuq tuproqqa tushgancha boyadan beri o'zidan sirayam ko'z uzolmayotgan tannoz chumchuqqa zorlangudek qarab qo'yibdi-da cho'chibroq xitob qilibdi men ota onam tashlab ketishgan emish qayoqda debdi chumchuqlardan biri uning gumonini bosqilab tashlab ketishganmish mayli edi shunday bo'lganida biroq unday emasdi hatto ota onasi targ'il mushukka kek saqlashdi-yu oqibatda yem bo'lishdi bu tirrancha hali bilmaydi ammo ota onasining qotili atrofda qanot qoqqani qoqqan bir kunmas bir kun buyam nonushtaga aylanishi tayin bunaqangi yengiltakligi bo'lib turaversa yosh chumchuq izza bo'lgancha shumshayibdi ko'ziga har kuni dumini likillatib salom alik qiladigan muneskin mushuk endi xunuk ko'rinib ketibdi ich-ichidan unga nafrati uyg'onibdi ota onasining qasdini olishni ko'ngliga tugibdi o'rta sovib qolganidan chumchuqlar tirikchilik uchun har yoqqa porillab tarqalibdilar yosh chumchuq esa o'rtoqlariga boyagi gapini tasdiqlattirish uchun kechagina janubga uchib ketgan qaldirg'ochning iniga bosh tutibdi havo sovuqligidan junjikkan etlari in ichida asta isib borib mazza qilib xorliq chiqarishga tushibdi unga o'zboshimcha o'rtoqlar sherik bo'libdilar kattalarning ko'zlarini shamolat qilib erta tongdayoq indan uchib chiqa boshladilar va shom payti inga sho'ng'ib huzur qilib yashashni davom ettiribdilar kunlar o'ta sovigan paytlari inga ko'plari tiqilib olib pitirlay boshlagan zamon loydan qurilgan inning qorni dars ketib mittigina yoriq paydo bo'libdi yoriqdan esa g'izillab izg'irin ura ketibdi shundayam shirin jonini ko'zlagan yosh chumchuqlar tinch bo'lishmabdi ostilarini tirnay boshlashibdi ba'zisi indan voz kechishga shaylanibdilaru ammo shomdan keyin yaxshi ko'rmasliklarini o'ylab o'zlarini tiyibdilar biroq sovuq qotib borayotgan tanalari issiqni istagani uchun xotirlashlari avjga minibdi shu paytda og'irlikni ko'tara olmagan va namiqib qolgan qaldirg'och uyasi paqqa ikkiga bo'linib yosh chumchuqlar bexos porillab pastga sho'ng'ibdilar bu paytda esa allaqayerdan bino bo'lgan targ'il mushuk yerga to'kila boshlagan chumchuqlarni birma bir bosishga tushgan mahalda hovlidagi kuchukcha unga yordamga oshibdi oh qanday maza debdi kuchukcha chumchuqlarga appa tappa tashlanib birma bir lunjga tiqa boshlarkan huzurli chapillab yumshoqqina taomga nima yetsin yosh chumchuqlar esa dod solisharmish xolos yordam qilinglar kuchukcha va mushuk bir birlariga boqishgancha g'o'dillab qo'ydilar espas o'g'ri bachchalar birovning ini qoluvdi bosh tiqmagan burun suqmagan fuh patlari ham po'panaklashib ketibdimi bularning